Beauty brendidan L2 modeldagi karcherlarimiz yetib keldi. Hozir sizlar bilan ushbu karcherimizni ishlash jarayonini ko'rib chiqamiz. Ushbu karcherimizni umumiy komplektiga albatta pena bachogi bo'ladi. Pena bachogini ulab, hozir sizlar bilan pena sepish jarayonini ko'rib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana penani sepib bo'ldik. Bu jarayonni amalga oshirish uchun bor yo'g'i yarim chelak suv ketdi xolos. Nasatkalar haqida qisqacha ma'lumot mana. Menga keyin bayqildi. Mana shunday holatda nuqta sepadi. Bunday holatda esa yoyib sepadi. Hozir sepib ko'rsatamiz. Shlankalarning uzunligiga alohida e'tibor berishlaring mumkin. 7 metrdan ziyod uzun shlankasi bor. Narxi atiga 1.350.000 so'm. O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmatlari ham mavjud. Mijoz bilan kelishilgan holda.